Ya assalomu alaykum, xormanglar do'stlar. Akalar, ukalar, tinchmisizlar? Ha, bugunni hisobiga ham boshlab yubordik o'yinni Linebetda. Mana shu endi o'ylab qarasam, ko'p o'ynamagan o'yinim ekanda mana shu o'yin. Shu uchun mana shu o'yinga kirdim-da. Yaxshi bersa kerak deb o'ylab. O'ynagan men 1-2 marta o'ynagan men bergan shaxda ham endi bunday zo'r bermaganda bu o'yin. Do'stlar, Linebetda o'ynayapmiz. Eng bir bu ham bir kuchli kontora bilsalaring. To'lovni vaqtida qilib beradigan, yutsangiz yutug'ingizni reski chiqarib beradigan kontora bu ham. Kuchli kontora bu ham. Hozir Uzcard, Humocard polni ishlayapti mana shu kontorada. Komissiyasi to'ldirayapti. Pul tashlamoqchi bo'lsangiz, komissiyasiz pul to'ldirayapti-da. Zo'r yutuqlar beryapti uning ustiga. Agar ro'yxatdan o'tmoqchi bo'lsangiz, yangidan ro'yxatdan o'ting do'stlar. Eski profillaringizni musurkaga o'tavoringlar, to'g'risi. Mana shu profilimiz yangidan ochilgan. 5 million pul tashlangan bunga. Assista ko'tarib boryapmiz. Pulni depozitni. Nasib bo'lsa kattaroq depozit qilib chiqarib olamiz. Shu uchun do'stlar, ro'yxatdan o'tmoqchi bo'lsalaring, yangidan o'tinglar ro'yxatdan. Eski profillaring bo'lmaydi, o'tvoringlar. Yutolmaysizlar eski profil bilan endi. Yangi profilda juda gap katta. Zo'r beradi yangi profilda. Yangi profil mana shu promokod joyiga boyvachcha promokodini qo'ysalaring, ro'yxatdan o'tayotgan payt promokod joyi bor. Mana shu yozilganday qilib boyvachcha deb qo'ysalaring, yorib tashlaysizlar do'stlar. Zo'r beryapti mana shu promokod orqali. Keyin bonus beradi do'stlar, pul beradi, bonus beradi yana. Crispin, Uyabek. Yana nimalar, hamma narsa bor ish. Games o'yinlari bor o'ynasalaring. Men-ku ja gamesga qiziqmayman-da, shu uchun games video qilmayman to'g'risi. O'qib ketaman-da. Sabrim yo'q unga. Katta-katta qilib yuboraman, o'qib ketaman riski. Shu uchun mana shu slotda mayda-mayda o'ynab yuramiz-da. Berib turgan o'yin endi bermay qolyapti-da 100 ming qilgandan keyin. O, yaxshi. Yaxshi mana do'stlar. Mana do'stlar mana. Mana shu Linebet promokod boyvachcha. Yorib tashlanglar kirib ro'yxatdan o'tib yangidan. Keyin o, davay ikkita. Undan keyin. Mayli. Keyin do'stlar Telegram kanalimizga ham a'zo bo'linglar. Telegram kanalimizda ham juda qiziqarli narsalar ko'p. Qiziqarli kontoralar, mana yangi kontoralar, yangi ilovalar, yangi silka hammasi bor do'stlar. Mana любой kanalingizda qaysi kanalga a'zo bo'lsalaring, Telegramda masalan mana shunday o'yinlar kanaliga birontasida hali biznikiday yangi kontoralar yo'q, birontasida. Mana shu yaxshi. Mana shu O'zbekistonda nechta kontora bo'lsa, hammasi bor ichida. Hammasida Uzcard ishlaydi faqat. Bir xillari bor do'stlar. Bir xillari bor, umuman Uzcard yo'q. Uzcard yo'q kontoralarni qo'yib qo'yganda bir xil gruppalarni, kanallarni ko'ryapman. Shuning uchun do'stlar, ko'ringlar bizni kanalda hamma narsani topa olasizlar. Faqat Uzcard O'zbekiston bilan ishlaydigan kontoralar bor. Hammasi pulini vaqt-vaqtiga to'lab beradigan kontoralar. Telegram kanalimizga a'zo bo'lish uchun mana shu videoning oxirida ko'rsatib o'tganmiz qanday a'zo bo'lishdi. Oson yo'li. O'rgatib o'tganmiz. Oxiriga ko'ringlar.
Ötsələyəm. İkin dostlar, mən like, podpiska, komentariyanı ayəməklər, iltimoslardan dostlar. Kanalımız sal rivojlansın. Bu ertəbiz mana streamdi boşlulmayınız da bu ahvolda. Törüsü de. Mən şu üçün mən stream boşlulmayıp ben dostlar. Ama kanalımız pasta törüptü da. Вообще паста тұрыпты. Ертабы мен стрим қыламан десем, қыла деген бөлсамам, бір 5-тегіне одам көрады, бөлді шубына. Еч кімге бормайды рекомендациядан түшкен, чүнкі каналымыз. Шүшін падешкада бөліңлер, достар, мана YouTube каналлар, TikTok-ларды, Instagram-ларды чықты да бір видео. Көрген бөлсаларын керек. Мана қазоғылар, масалан, қазоғылар деген, Bitta kanalı mesela kimdir kanalı şuna paska tüşüp getti mi? Komentariyası kırar ekan da Luboy značok nima harf parf nima bilsem har bittasi bittadan komentariya qoldiradi deyapti da. Ana şu keyin rekka chiqib ketadi deyapti. Shu uchun do'stlar mana shu narsani qilaylik, rekka chiqarib o'raylik do'stlar. Podeshkalaring ostida. Ünimiz ham tugadi do'stlar. Sog'lik, omonlik. Videoni oxirida ko'ringlar, Telegram kanaliga ulanish bor. Sog' bo'linglar. Do'stlar, diqqat bilan qaraymiz. Hozir men sizlarga Telegram kanaliga o'tishni o'rgataman. Undan avval bitta podpiska tugmasini o'qartirib qo'ysangiz, bosib yaxshi bo'ladi do'stlar, mana shuna qilib. Keyin ma'lum kelmasa bitta like tugmasini bossak juda ham xursand bo'lamiz. Igroman kanalining ustiga bosasiz do'stlar, qora yozuv mana. Kinup mana qora yozuv bilan omadli slot. Ana shuni bosasiz, strelka bilan ko'rsatyapman do'stlar. Shuni bosasiz, mana xohlagan bir Chrome qaysidir internet browser bilan ustiga bossangiz, avtomatikki Telegram kanalimizga tashlab yuboradi. Hammaga omad, sog' bo'linglar.